Siyosiy partiyalarda bo'lchi ham savol, ham taklif tasdiqlanadi. Ba'zi bir rivojlangan davlatlarda ham kuzatiladi. O'sha siyosiy partiyalar, hukmron partiyalar saylovdan so'ng o'z faoliyatini boshlagandan so'ng keyingi saylovgacha qilgan faoliyati bo'yicha va'dalar agarda amalga oshmasa, u qanaqadir bir javobgarlikka tortilish yoki qachondir qo'pol qilayotgan spros olish kabi qanaqadir mexanizmlar mavjud. Mana o'zlik deb g'alaba qozondi, o'zlik deb ko'pchilikka ega bo'ldi. Ko'proq qo'mitalarni tuzyapti va qo'mitalar bo'yicha katta ta'sir doirasiga ega qonunchilik palatasida. Katta-katta va'dalar bo'ldi, tilkadan oddiy aholigacha hamma ko'rdi. Va shu va'dalarni ijrosi ta'minlanishi uchun sizlarda Adliya vazirligida qonunchilik tashabbusi bo'lgani uchun aynan siyosiy partiyalar bo'yicha alaqadar bir yangi mexanizm, yangi qonunchilik loyihasi kiritilsa shu borada va hamda bu orqali partiyalarning ham mas'uliyat va javobgarlik hissi oshsa yaxshi bo'lmasmidi degan savol. Siyosiy va'dalarni bajarmaganligi uchun siyosiy javobgarlik kelib chiqishi kerak. Huquqiy javobgarlik hech qachon kelib chiqmaydi, hech bitta davlatda yo'q. Bu noto'g'ri narsa. Chunki siz o'ylab ko'ring, qanaqa qilib javobgarlikka tortasiz? Va'dani qanchalik bajardi, qay darajada bajardi, yarim bajardimi, 30%mi, 50%mi? Bunga baho berish tizimi mavjud emas. Qiyin bo'ladi ertaga, chunki u siyosiy va'da. U jarayon, u dinamikani aytadi, boshqasini aytadi. Shuning uchun har doim siyosiy va'dasini bajarmagan partiya ovoz beruvchilar tomonidan jazolanadi. Ya'ni keyingi saylovda jazolanadi. Ovoz berilmaydi unga, tamom. LIDEP'ga keladigan bo'lsak, LIDEP bitta narsani bilinglar. LIDEP qonunchilik palatasida oddiy ko'pchilikka ham ega emas. U faqat boshqa partiyalarga nisbatan ko'proq ovoz oldi. Bitta qonunni o'tkazaman desa ham, 100% LIDEP ovoz bersa ham o'tmaydi u. Chunki u yerda boshqa partiyalar qo'shilsa, ularning ovozi bunikidan oshib ketadi. Qonun qabul qilish uchun 50+1 bo'lishi kerak. Unda 50+1 yo'q. Shuning uchun koalitsiya bo'lgan. Oldin demokratiyskiy bashlitsvo degan koalitsiya bor edi. Bular milliy tiklanish bilan koalitsiya kirishgan edi. Men o'zi hayron qoldim. Saylov joylarida nimaga bular bir-birini rosa nima kritika qilishdi? O'zi aslida bular koalitsiya deydi. Adolat bilan nima? Adolat bilan HDP har doim oppozitsiyada bo'lgan. Adolat ham o'tgan safar oppozitsiya deb e'lon qilgandi. Oppozitsiyalik o'zi punktlari ham bor edi. Nimasi? Qaysi masalalar bo'yicha? Shuning uchun o'ylaymanki, bu yerda masalan qo'mita raisi bo'ldi deylik. Qo'mita raisi bitta narsaga e'tibor qilinglar. Spiker to'g'risida gap ketdi. Bironta qonunchilik palatasidagi deputat yoki qo'mitalar qandaydir ustunlikka ega emas. Deputatlar bir xil maqomga ega. Spiker ham bir xil maqomga, bir ovozga ega. Spiker faqat tartibli ravishda tizimni boshqarish nuqtai nazaridan spikerlik qiladi. Shuning uchun ham spiker u rais emas. Rais degan lavozim yo'q u yerda. Ya'ni at imeni boyagi parlamentda spiker deb chiqadi, gapiradigan bu yerda masalasi bor. Shuning uchun albatta, men o'ylaymanki, buni hech kim hali sizlar ham buni qo'ymaysizlar. LIDEP'dan har bir gapini yozib olib, so'rab, boshqa qilib, o'sha jamoatchilikka taqdim qilganlaringiz o'zi, menimcha, bundan ortiq nima deydi? Nazorat, bundan ortiq nazorat bo'lmaydi. Huquqiy javobgarlik, lekin u to'g'risida gapirmagan ma'qul. Bu noto'g'ri bo'ladi.